Tezkor xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. O'zgidromet ob-havo bo'yicha navbatdagi ogohlantirish bilan chiqdi. Unga ko'ra 2021 yil 26-27 dekabrda A373 Toshkent O'sh avtomobil yo'lining Qamchiq dovoni qismida qor vaqti bilan kuchli qor yog'ishi tuman tushib, ko'ruvchanlik 50 metrgacha pasayishi, shamol tezligi sekundiga 17-22 metrgacha kuchayishi, yo'lda qor uyumlari yahvonlik hosil bo'lishi kutilmoqda. Haydovchi va yo'lovchilar ehtiyotkorlikka chaqirilgan. Manba: Xabar.uz.